Mayli, adajon aka. Yaxshi borib keling. Yaxshi ko'ring. Mayli, ehtiyot bo'lib o'tiringlar. Yaxshi. Assalomu alaykum, Ilhom aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom, qandaysan? Bugun toqqa ketamizmi? Siz nima desiz shu? Bo'pti, unda do'konga kirib chiqing. Mana qarama. Bo'pti, yur. Mana non tekin sizga. Nima deyapsiz? Yurtimizga tekin. Mana shu o'zingiz olasiz, dam olib kelamiz. Dil uvoliga dilozorlar kuydilar, qaytar dunyo deydilar.